General, isyon bartaraf etildi, qo'zg'olonchilar qirib tashlandi. Bu yovvoyilarning murdalarini olib, Margilonning yo'llariga osib qo'yinglar. Bu jazo butun Turkistonga ibrat bo'lsin. Kimda kim isyon ko'tarsa, shu ahvolga tushadi. Murdalarni ko'mishga ruxsat bermanlar, qarshilik qilganlarni o'zini shu ahvolga solinglar. Aytganingizdek qilamiz, general. Qarg'alar uchsa qaraylik Marg'ilon yo'liga. Qarg'alar, bolamni yegani qarg'alar keldi, ularni haydanglar. Yo'liga. Kush! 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 Hidi kelsa mast bo'laylik Handalakning bo'yiga. Hidlariga chidab bo'lmaydi. Lekin biz o'z yaqinlarimizni tashlab qo'ya olmaymiz. Xaloyiq, kelinglar. Bu hidni handalak hidiga taqqoslaymiz. Qarg'alar uchsa qaraylik Marg'ilonning